xiyonat erkaklar tomonidan bo'ladimi, ayollar tomonidanmi? Nima deb o'ylaysiz? Yo'q, men ikkalasidan ham deb o'ylamayman. Xiyonat iymonsizlikdan bo'ladi. Ko'pchilik aytadi, erkak kishini xiyonati kechiriladi, lekin ayol kishini xiyonati kechirilmaydi dedi. Lekin kitobimizda ham yozilmagan u narsa. Chunki erkakda ham, ayolda ham bir xil bo'ladi. Nafs bo'ldimi, nafsini quli bo'ldimi, u xiyonatga kiradi. Bu gapni erkaklar o'zi o'ylab topgan. Men shunaqa tushunaman. Hayotdan ancha siqilgan ekansiz. Yo'q, bu emotsionalniy qiz ekansiz. yo'q, addisiga gapirayotganingizga. Qarang, o'zi, bundoq o'ylab qarasangiz ham, o'sha ishni siz qilsangiz ham, men ham qilsam ham o'sha ham gunoh. Ikkalamizniki bitta bir xil gunoh bo'ladi. Endi u narsani hamma naryoga borganda o'zi uchun o'zi javob beradi. 5 qo'l barobar emas-ku? To'g'ri, 100%. Ozgina yo'nalishni o'zgartiramiz. Qizlarning eng katta muammosi nima deb o'ylaysiz? Pulda. Pulda? Nima sababdan? Erkak kishilar chiroyli qizni yaxshi ko'radi. Nima uchun biz boy bolani tanlashga huquqimiz yo'q, haqqimiz yo'q? Savol. O'rtoqlar, sizlar ham shunaqa deb o'ylaysizlarmi? Bular hozir aytyaptilar. Qizlarning eng katta muammosi pulda deyaptilar.